Bor. Shu desang, og'ayni, to'y sezoni ham kelib qoldi. Bir qora moshina bersang, oyma oy to'lasam, sen moshina berish akalaring ko'p. Xo'p, endi oshna, qarz masalasiga keladigan bo'lsak, buni masalasi juda ham qiyin. Oyma-oy uzmoqchi bo'laman desang-ku, to'y sezonimiz ham hashpash deguncha to'y sezoning tugab qoladi. Uyda nari borsa 3 oy yoki 4 oy. U yog'iga nima qilasan? Do'stim, u yoqdan san xavotir olma. Keladigan joylari bor. Pul keladi, hammasini shundoq beraman, olam Guliston. Xo'p, unday bo'ladigan bo'lsa, yaxshi akamiz borlar. Men o'rtaga turib olib beraman, lekin sendan iltimos. Oshna og'aynichilik, aka ukani o'rtasida pul buzib qo'yadi. Menga muammo kerakmas, og'ayni. Do'stim, menga ishon. Bo'ldi. Yo'q, sen o'tirib tur. Mana shundoq gaplashib olaman, unga qarab yuramiz, xo'pmi? Assalomu alaykum, bay aka. Allo.